Assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari, O'zbekiston Superligasi navbatdagi tur uchrashuvlari boshlanmoqda. Ajoyib va muhtasham O'zbekiston stadioni Yaypan shaharchasi shahri Turan jamoasining uy uchrashuvi. Bugun Turan futbolchilari Bekobodning Metallurg jamoasini o'z uyida qabul qilmoqda. Albatta, mavsum davomida Turondek ajoyib jamoaning yaxshi o'yinlaridan bahramand bo'ldik. Afsuski, mana shunday muxlislarga anchagina boshqacha kayfiyatdagi muxlislarga ega bo'lgan Turon turnir jadvalida quyi pog'onada bormoqda. Uning bugungi raqibi ham qarib shu darajadagi jamoa edi, lekin so'nggi turlardagi ketma-ket g'alabalar Metallurgni xavfli hududdan yuqoriroq chiqishiga sabab bo'lmoqda. O'tkazilgan uchrashuvlarning ketma-ket 3-tasida g'alaba qozongan Bekobod jamoasi 9 ochko jamg'arishga muvaffaq bo'ldi va outsiderlar qatoridan yuqorilashga erishdi. Bu 18-chi turda ro'y bergan edi. So'g'diyonani 3-1 hisobida, Olmaliqni OKMK jamoasini Olmaliqda 2-4 hisobida va bundan oldingi turda Andijonni 2-0 hisobida o'z uyida mag'lubiyatga uchratgan Metallurg ochkolari sonini 25 taga yetkazib olib 9-chi pog'onaga ko'tarilishga muvaffaq bo'ldi. Turon esa bu yilgi mavsumda stabil, ya'ni bir xil o'yin namoyish etish masalasini namoyish etishi qiyin kechmoqda. Oxirgi 4 ta uchrashuvda minus holati va so'nggi marotaba o'ziga xos sensatsion natijani aynan mana shu stadionda 15-chi turda Nasafga qarshi kechgan o'yin orqali o'z muxlislariga taqdim etgan edi. Undan keyin Surxonga, Bunyodkorga, Olimpik va Navbahorga imkoniyatni boy berdi. Bugun esa maqsad boshqacha. Yorqin Nazarovni ko'ryapsiz. Ushbu mutaxassis Turonni maksimal darajada ligada olib qolishga urinmoqda. Qaysidir ma'noda uddasidan chiqadigandek tuyulyapti, ammo mavsum yakunlanish arafasida o'yinlar kam qolgan. Turon bugun qanday bo'lishidan qat'iy nazar 3 ochko egasi bo'lishga harakat qilishi turgan gap. Keyingi tur Paxtakor bilan, undan keyingisi So'g'diyona bilan, keyin yana Olmaliq bilan, Neftchini uyida qabul qiladi. Andijon mana shu yerda mehmon bo'ladi va so'nggi turda Qizilqum bilan Navoiyda o'ynashi kerak. Qizilqum to'g'ridan to'g'ri bugungi kundagi raqobatchisi va bu o'yin ham o'ta ahamiyatli bo'lish ehtimoli juda katta. Tarkibni tanishtirsam, Turon Yaypan jamoasi: Rahimjon Davronov 35-chi raqamda darvozada, himoya chizig'ida Xurshid Muxtorov 14-chi raqamda, Akbar Abdurrasulov 3-chi raqamda, Abubakir Ashurov 44-chi raqamda, Marlin Chabanov 5-chi raqamda, tayanch nuqtada Nodirbek Mukarov, Asilbek Aysarov 55-chi hamda Sardor Sadullayev 88-chi raqamda. Qanotlarda yarim himoyamon standart vaziyat amalga oshiriladi. O'tkir burchak bo'lmasa-da, lekin yon tomondan maydon egalari standart vaziyatdan foydalanishlari kerak. Biroz texnik holatlar ro'y bermoqda. Bu internet tarmog'i orqali e'tiboringizga namoyish etilmoqda. Maksimal darajada mana shu o'yinni namoyish etishni maqsad qilganmiz va bu borada to'g'ri tushunasiz degan umiddamiz. Xo'p, hozir Turon futbolchilarida imkoniyat. Darvoza tomon ayyorona yo'llangan zarba aslini olganda esa ancha qiziq bo'lgan holatni taqdim etdi maydon egalari. Xurshid Muxtorovning zarbasi unchalik kuchli chiqmadi, yo Akmal Ortiqovga muammo bo'lmadi, lekin bilan to'pni qaytarib yuborishyapti. Yana bir urinish Murtozoyev, yo'q, qo'li bilan o'ynadi deb hisoblayapti Xurshid Muxtorov. Adashmasam, aynan mana shu futbolchining o'zi. Ha? Ofsayd holati bormikan? Yoki qo'li bilan o'ynadi deb topgan ofsaydda emas edi. Buni ro'y bergan edi. Kim darvozabon? Yana bir imkoniyat, himoyan aldamchi harakatlaridan jarima maydoni ichiga kirdi, to'pni saqlab qoldi, zarba! Yana bir zarba! Gol! Baribir himoya Murtozoyev raqib darvozasini ishg'ol etishga erishayapti.
o'da. Bir daqiqadan so'ng yana qarshi hujum. Bu safargi hujumda, bu safargi golda Humoyinning mehnati ancha. Mana shu yerda. Rizo emas, Muhammad Alini orta qoldirgan ekan. Rizo ancha orqada qolib ketgan, lekin birinchi o'sha Eronlik himoyachini. Mana 17-chi raqam egasi. Shundan keyin Ali Qulov. Hatto Toshqo'ziyev jarima maydoniga to'pni yetkazib berdi. Xavfli vaziyat bo'lishi mumkin, zarba. Voh, Ubaydullayevmi? Agar gol bo'lganda bormidi? Ha? Shahzod. Toshqo'ziyev to'pni yetkazib beradi. Noaniq. Yaxshi harakat, qaychi uslubida zarba yo'llashga bo'lgan urinish. Juda ham qayirib yuborgan ekan. Talukning hujumi va mana shu nuqtada G'ayrat Jo'rayevning hushtagi chalindi. Birinchi taym yakuniga yetdi. Humoy Murtazoyev tomonidan kiritilgan gol hozircha Toronga Metallurg ustidan minimal hisobda g'alaba qozonishga imkon yaratmoqda. Ikkinchi taymda vaziyat, o'yin va natija qanday bo'lishligini taym oxirida ko'rib olamiz. Hozircha tanaffus. Kerak. Humoyin Murtazoyev uchrashuvning 35-chi daqiqasida, 36-chi daqiqasi deb ham ko'rsatilgan. Eronlik himoyachi. Daniel Mahini. Boyagi ishini yana bir marotaba takrorlash kerak. To'p jarima maydoni ichida, xavfli vaziyat va gol! Hisob 1-1. Metallurg gol urishni uddaladi yana Shahzodbek Ubaydullayev. Bu safargi o'yinda ham gol kiritmoqda. Uchrashuvning 53-chi daqiqasida Bekobod jamoasi hisobni tenglashtirdi. Mana bu yerda Rizo ham yaxshi o'ynagan ekan. Himoyachi. Penalti ijrosini ko'rib qolsak ajab emas. Tugatib qo'ya qoldi, hammasi joyida. Toron hamda Metallurg o'rtasida bo'lib o'tgan uchrashuv 1-1 hisobida durang natija bilan yakunlanishi ortidan jamoalar bittadan ochkoga ega bo'lishmoqda. Qadrli futbol muxlislari, e'tiboringiz uchun rahmat. Sog' salomat bo'ling.